Assalomu alaykum. Bugun sizga uch qator parparli oldi zapaxli kashelog yoqayam deyishadi. Oldi zapaxli ko'ylak jatka paplindan bichilishini ko'rsatib beraman. Bugun faqat bichilishi, tikilishini keyingi videomda ko'rsatib beraman. Har qanday videom tagida apesanasida bichilishi yoki tikilishi haqidagi video silkasi turadi. Bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. Apesani topish uchun video nomini bir marta bossangiz, pastida apesanasi chiqadi. O'sha yerdan kerakli videolarni silkasini topishingiz mumkin. Videom yoqsa like bosing, kanalimga obuna bo'ling, fikringiz, savollaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Albatta javob yozishga harakat qilaman. Agar videoni foydali deb o'ylasangiz, do'stlaringiz, dugonalaringizga ulashingiz mumkin. Endi bichishni boshlaymiz. Material kromkasini, material chetini kesib tashladim. Oq tasma, mana shu material cheti edi. Olib tashlaganman. Material 2,5 metr edi. Yuvilgandan keyin 2,35 mi, 33 lar qoldida. Mana matomiz shtapl paplinning jatkasi. Jatkamda cho'ziladigan purjinaga o'xshagan material bo'ladi-ku, xuddi shunaqa. Xechim bo'lib turadigan material. Menimcha tushunarli qilib aytdim. Endi beldan tepasi kofta uzunligi bor-ku, o'sha 35 sm chiqarib, qolganini o'lchayapman. Shu 35 sm bilan jam ko'ylak bo'yi 1,40. Endi mana shu o'lchagan beldan pastki qismi 1,5 sm bo'lyapti. Shuni bo'lamiz 3 ga, chunki bizga 3 ta tasma kerak-ku. 3 ga bo'lamiz. 35 sm'dan to'g'ri kelyapti. 3 ga bo'lganda. 35 sm, yana 2 sm tikish haqiga qo'shib oldim. Bu birinchi buklaganimiz, bu ikkinchi. Ikkita buklaganimiz, ikkita tasma. Birinchi tasma, ikkinchi tasma. Endi uchinchisini buklab o'lchab olyapman. Bunga ham belgi qo'yib olamiz. Endi 4-siga belgi qo'yib olamiz. Endi 5-siga. Mana birinchi tasma. Beldan pastki qismi. Ikkinchi tasma. Undan pastki qismi. Bu 3-chi tasma. 3-chi tasmaga 2 qator qo'shiladi, ikkinchisiga yana yarimta qo'shiladi. Mana, hozir yana tushuntirib o'taman. Xo'sh, bu beldan pastki qismi. Bu o ikkinchi qator. Beldan pastkini pastki deylik. Bunga yarim. Mana shu paplinni ikki buklaganda qancha chiqsa, xuddi shuncha qo'shiladi. Hozir paplin ikki buklangan holatida qancha yetmayotgan bo'lsa, xuddi shuncha qo'shiladi. Zborkasi uchun. Mana ko'ryapsizmi? Tepadagi yarimta nima bor-ku? Xuddi o'shancha. Bu ikkinchi zborka. Endi uchinchi. Uchinchi qator. Material eni qancha bo'lsa shuncha turadi. Mana ikki qator. Bu eng pastki qismi. Shu kesib olganimiz qancha bo'lsa shuncha turibdi. Endi mana bu ikkinchisiga qo'shib olishimiz kerak. Ikki buklaganda o'lchaymiz. 73 sm chiqyapti o'zi menda. Kimga qancha? Balkim 70 chiqar, olmay 8 chiqar. Paplinni kengligi, torligiga qarab chiqadi. Bu 5 dan bu endi 6-chi tasma bo'lyapti. Bu ulov bo'lyapti mana u. Ulanadi bu. Ikkinchi qatorimizda yarimta ulab olamiz. Zborkasi uchun. Agar zborkasini ko'proq xohlasangiz, undan ham ko'proq qo'shib olishingiz mumkin.
materializ bemal olgusa. Özü bu fasanda material köp getirdi. İki yarımdan bitti köylek çıkardı. Endi hozir zapaqi borku kaketka oldu kısmı. Ana şunu andazada ko'rsatib beraman. Çünkü material üstüge çizsem umman hiç narsa ko'rinmadi. Şunun için sizga qog'ozga çizip ko'rsatib yaxshilab tushuntirib o'taman. Oldu bo'yin, o'yindisi kengligi 7 cm. 7 cm'dan keyin 4 cm'ga belgi qo'yapman. 10 cm'ga shunchaki belgi qo'yapman, mo'jal uchun hozir uni almashtiraman. 4 cm belgi qo'ygan joyimizdan 1,5 cm pastga tushamiz. Mana 1,5 cm tushdim. 1,5 cm'dan keyin ko'krak uzunligi 3-gacha razmer 24 cm. Bu o'rtadan bu yoqqa 11 cm. Bu faqat andoza chizish uchun 11 cm. Endi kaketka kengligi 2 bo'lganda 18 cm. Oldu ochiqligi ham 18 cm, pasi ham 7 cm'ga 4 burchak chizib olamiz. Butyuk fasonida chizib olamiz. Endi kaketka kengligi. Salgina ko'rinmasroq qilib to'g'ri chiziq chizib olyapman. O'shandan 2 cm tashqari tomoniga 2 cm ga belgi qo'yapman. Endi ko'krakcha uzunlik borki 24 cm. O'shani o'sha 2 ga belgi 2 cm bu yoqroqqa belgi qo'ydim-ku o'shangacha belgilab chizib olamiz. Mana shu ikkita chiziq ham barobar 24 cm. Sizlarda balkim 25-26 bo'lar. 4 cm yelka kengligi 4 cm chiqarib bu yoqqa 9 cm, jami yelka 13 cm'ga belgi qo'yib olyapman. Endi kaketka kengligiga 11 cm edi-ku. Mana 3 burchakdan keyin 7 cm, jami 18 cm'ga yana belgi qo'ydim. Ko'krak kengligi 25 cm. 4 bo'lganda. Yana buni qo'shimcha stabafkasi ham bor. Asli tayyor ko'krak kengligi 90 cm. 90 cm'ni 2 ga bo'lamiz. 45. Endi 45 cm'ni 3 ga bo'lib olamiz. 3 ga bo'lganimizda 15 cm chiqadi. Bir santimetrga mana shu belgacha uzunlik 35 santimetrni belgilab o'shandan 2 santimetr olamiz. Mana yelka tugagan joydan 2 santimetr oldik. Endi kaketka kengligi boya 15 santimetr chiqdi-ku bo'lganimizda 15 santimetrga 2 santimetr qo'shib 17 santimetr qilib olyapman. Bu proyma uzunligi, qo'ltiq o'yindisining uzunligi. Mana shu yelkadagi tugagan nuqtadan uni pastgacha tugaydigan joyga 17 cm belgi qo'yib, mana shunday qilib chizib olamiz. Bunaqa lineyka bo'lmasa, shunday qo'l bilan ham chizsa bo'ladi. Yelkadan belgacha uzunligi 35 cm. Bu ko'p podgrud bo'lyapti, pashti. O'shani chizib kesib olamiz. Agar tushunmasangiz, qayta-qayta ko'rishingiz mumkin. O'shanda tushunib olasiz. Ko'krak vitichkasini yondan qilyapman. Endi kesib olamiz. Agar shu paytgacha kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling, notifikatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosishni ham unutmang. Vse deganini bossangiz, birinchi bo'lib videolarim sizga boradi. Videom yoqayotgan bo'lsa, like bosing. Fikringiz, savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Tushunmagan joylaringizda savol bersangiz, albatta javob yozishga harakat qilaman. Sizni bittagina bosgan likeingiz kanalimni rivojlanishiga, videolarim keng tarqalishiga yordam beradi.
Bu smaylikcha sizlarda hammalaringni yaxshi ko'rishimni aytmoqchi bo'lyapti. Endi kesib oldim. Yondagi ko'krak vitichkasi bor-ku, o'shani kesib tepadagi vitichkani ulab olamiz. Skotch bilan qo'shib olamiz. Ol bir qavatini mana yondagi vitichkani bir qavatini kesishim kerak edi, men ikki qavatini bir kesib o'pman. Keyin mana shunday qilib chizib olamiz. Mana shu o'zingizni xohishingizga qarab chizib olasiz. Xohlasangiz pastroq qiling. Xohlasangiz yarmiga bormasdan oxiriga bormasdan yarmigacha chizishingiz mumkin. Men oxirigacha bo'ladigan fason qilganman. Bu zapaq fasoni juda bir necha xili bor. Antazani shunday material ustiga qo'yib chizib kesib olaman. Bu andazamizga bu tayyor andaza emas, tayyor razmer emas. Bunga qo'shib olganman. Birdan qo'shiladigan dabavkalarni hammasini qo'shib keyin bichganman. Shuning uchun shunday ustiga qo'yib chizib qirqib olyapman. Tikish haqqini andazaga qo'shganim uchun tikish haqqi qoldirib kesmayapman. Shunchaki ko'chirib olib kesib olyapman. Endi bu kesib olganimizni yana ikkinchi tomonini ham kesib olamiz. Agar boyagi andoza chizganimni tushunmagan bo'lsangiz, qaytadan ko'rishni tavsiya etaman, maslahat bergan bo'lardim. Qayta-qayta ko'rsangiz, albatta tushunib olasiz. Agar video tez qilgansan, sekinlashtirib ko'raman desangiz ham YouTube'da shunday qilib sekinlashtirib ko'radigan yoki tezlashtirib ko'radigan imkoni bor. Ko'rayotgan ekraningiz bor-ku, endi telefonda tushuntiryapman, kompyuterda bilmayman. Ekranni bir marta bossangiz, chekkasida 3 ta nuqta chiqadi. Hozir bu orqasini o'lchab olyapman. Razmerlar o'zi chiqyapti. Mana uzunligini 34 cm qilganman, orqadan 1 cm kaltaroq. Bo'yin o'yindisi 3 cm. Kengligi yelka kengligi 13 cm. Tepadan to'g'ri chiziqdan 2 cm yelka uchun tushyapman. Qo'ltiq o'yindisiga 17 cm. Orqa kaketga kengligiga 20 cm qilganman. Mana shunday qilib proyma chizib olamiz, nuqtalarni bir-biriga tutashtirib. Bu albatta salgina kengroq qilib olingan. Tikish jarayonida yana razmerga solib 3 cm bo'yin o'yindisi chuqurligi. Yana aniq razmerga o'lchab kesib olaman. Shuning uchun ozgina kattaroq kesib olyapman. Endi buni orqasiga pastiga to'rayib turishi uchun o'rtadan 11 cm belgi qo'yib vitichka chizib olyapman. Vitichka uzunligi 8 cm bo'lyapti. Endi boyagi gapni yana tushuntiray. Video ko'rayotganingizda ekranga bossangiz, burchakdan 3 ta nuqta chiqadi. O'sha 3 ta nuqtani bosasiz. 3 ta nuqtani bosgandan keyin bir necha yozuvlar chiqadi. Skoros degan joyini bosasiz. Abishniyga turgan bo'ladi. O'shani tezlashtirasiz. Yoki sekinlashtirasiz. Mana shunday qilib ko'rasiz. Endi hozir yeng bichyapman men. Kengligi, uzunligi chiqyapti. To'g'ri chiziqdan 16 cm qo'ltiq o'yindisi uchun tushdim. Bu yo'qi to'g'ri tushadi, chunki kengroq bo'lib turishi kerak rezinka qilib olishim uchun. Yeng bichish haqidagi videoyim bor. Agar buni ko'rinmagan, tushunmagan bo'lsangiz, o'shani ko'rishingizni tavsiya qilaman. Tepada ekranda chizib qoldirishga harakat qilaman. Mana burchakda chiqib turadi. Shu yeng bichayotgan paytim chiziq, oq chiziq bo'lib chiqib turadi. O'shandan kirib yeng bichilishini ko'rishingiz mumkin.
ikkinchi yangni ham birinchi yangga qarab ichib oldim. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Allohga omonat. Keyingi videomda tikilishini ko'rsatib beraman.